chuqur ilmon ishga to'sqinlik qiladigan narsalar bor yoki masalan nima to'sqinlik qiladi? Masalan, mana hozir keling, mana ijtimoiy tarmoqlarni olaylik. Hozir mana ijtimoiy tarmoqlarni bizni tomosha qilishyapti. Ijtimoiy tarmoqlardan kim qanday foydalanadi? Kimdir shunchaki ertalabdan kechgacha bo'lar bo'lmas suratlarni tomosha qilish bilan o'tkazadi. Kimdir undan to'g'ri foydalanishga harakat qiladi, ilm olishga harakat qiladi. Keling, mana sizga bir misol aytaman. Mana ikki buyuk bobokalonimiz, Imom al-Buxoriy hazratlari, Imom at-Termiziy hazratlari, ularni o'sha demak, hadislar ilmini shakllanishda, uni taraqqiy etishda qo'shgan hissalarini butun dunyo e'tirof etadi. Chunki ular butun umrini ilm olishga sarflashdi. Mana shu hadislarni to'plash uchun necha yillab umrini demak, ilm izlash uchun mana shu Hijoz tomonlarda o'tkazishdi. Shu ma'noda, lekin mana bugun bir siz bilan gaplashib olganimizda ham aytdingiz, ilmlar shunaqa sochilgan davr keldiki, bunaqa davr har doim ham bo'lavermagan degan fikrni bir aytdingiz. Chunki hozir ilm olish juda ham oson yo'li, lekin undan to'g'ri foydalanishmayapti. Shu haqida so'ramoqchiman. Mayli, o'sha oxirgi qismi haqida gapiramiz. Oxirgi qismi. Oxirgi qismi haqida. Haqiqatdan oldin bitta hadis eshitish uchun odamlar tuyo sotib olgan ekanda, oylab masofa sahrolarni kesib boshqa shaharlarga borib, haligi odam eshigini taqillatib eshigini ochsa, menga san falon hadisi bilarkansan, aytmanga shu hadisni deyishganda, tasavvur qiling, bitta hadis eshitish uchun, chunki o'sha hadisda najot toparman deb o'ylashgan, shumasmi? Hozirgi kunda hadislarimizni sekundda o'qib qo'yamiz, ting qiladi, keladi bitta hadis, qidirib ham o'tirmaysiz, qatladan kelib qoladi. O'shanga hozir ilmni qadri tushib ketdi. Shunaqa qilib odamlar hozir kinoga qiziqib ketib qoldi, ya'ni kino orqali beraylik shuni degan fikr rivojlanib ketdi. Xuddi anu kinosiz iloji yo'q ilm o'rganishdek, kino bo'lmasa qanaqa qilib o'rgatamiz odamlarga degan tushunchaga o'xshaydi. Lekin hammasi bahona bular. Ilm o'rganaman degan odam o'sha sabablarga kirishar ekan.